Assalomu alaykum nasl qo'y ishqibozlari, akalar. Mana yana sotuvda xudo xohlasa Hisori qo'ylarimiz bor, zotdor. Bularning hammasi zotli, xudo xohlasa. Qurbonlikka so'yaman deganlarga tavsiya qilamiz. Bularni yoshlari asosan qo'zi, ichida ikkita tish yorgani bor. Vesiga keladigan bo'lsak, buni tirik vaznlari 65 kilodan 80 kilogacha. Bemalol ko'rib, akalar kelib tanlab olishligiga imkoniyat bor mana. Bularni bo'yi 80 plusga ovrasizlar aka. 85 yillari ham bor, xudo xohlasa. Akalar ko'ringlar, qo'ylarni. Zotli Qirg'izistonni zotdor qo'ylari, xudo xohlasa. Akalarimiz buni живой весga, tirik vazniga 72 deyapmiz. Donabay olsanglar ham, agar optimiga olsanglar ham kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Toshkent shahar bo'ylab dastavkalarimiz bor. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa aka, aloqaga chiqinglar. Qo'y olaman deb yurgan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar.